Assalomu alaykum qadrdonlar. Siz bilan ko'rsatuvning navbatdagi soni yana efirda. Bugungi mavzuyimiz ayniqsa yosh oilalar uchun ayniqsa foydali bo'lishi tabiiy. Negaki, turmushdan so'nggi munosabatlar albatta har bir yosh oila uchun qiziq bo'lsa kerak. Afsuski, yillar davomida birga bo'lishni, juft bo'lib yashashni orzu qilgan qiz va yigit oila qurgach munosabatlar sovib borishi natijasida bir-biridan ko'ngli xiralashadi. Ayolam erkakam yetuklikka yetib, turmush qurish yoki uylanish yoshiga yetib keldim degan paytda o'z hayotini qura boshlaydi. Man oladigan qiz o'zini oilasida qiladigan xatti-harakatlarini, vazifalarini, qadriyatlarini, hurmat-izzatini biladi deb o'ylaydi erkak kishi. Ayol esa man erga tegadigan yigit nimalarga ehtiyojim borligini va oilada hurmat-izzat nimaligini, oilani qanday tutish kerakligini biladi deb o'ylaydi bu ham. To'y sadolari yangragani bilan, chimliqdan chiqqanlari bilan bu holat buzilishni boshlaydi. Endi qiz va yigit uzoq kutilgan uchrashuvlarda birga emas, butun hayotini birga yashashni boshlashadi. Kuyov odatdagi kun tartibiga qaytadi, ya'ni ishi va do'stlari va xolanki uyga charchab keladi. Kelin esa soatlab telefonda gaplashish kun tartibini kelinlik vazifalarga almashgan bo'ladi va xolanki u ham charchaydi. Ammo qaynona bilan ozgina bo'lgan kelishmovchilik yoki yangi oilaga kunga olmaslik kabi dil izhorlari kuyovga xuddi xarxashadek tuyula boshlaydi. Eri xotinidan xohlaydi, u ota-onasiga hurmat bilan qarashini, unga e'tibor berishini, qalblarini so'rashlarini, chaqchaq qilishlarini xohlaydi masalan er. Lekin ayol, nima uchun hali xizmatlarini qilyapman-ku, mendan ortiqmandan mani xohlaysiz degan gaplari bor. Ayollar uchun erni bozor qilib kelishi, uyni to'kis saqlashi, bolalarini kiyintirishi, xolazilnikni to'ldirishi masalan yoki unga kiyim ol berishi qonun bo'lib qolgan bo'lsa ayollar uchun erkaklar uchun ham uyda bolalarga qarashi, ovqat pishirishi, uyni toza saqlashi, kirni yuvib, dazmonlab qo'yishi hammasi qonunda. Biz o'zimiz agar shu hayotga, shu qonunchilikni kiritayotgan bo'lsak, erkaklardan nima uchun xafa bo'lamiz? Aslida kuni bo'yi ishda yurgan erkak ayolini rosa sog'inadi. Uydagilar bilan axil inoq yashayotgan shirin suxan ayolini sog'inib uyga qaytganda suhbatlar qurgisi keladi. Lekin ayoli bu paytda Instagramda turli sovg'alar berib, xotinining ko'nglini olayotgan erkaklarni ko'rganda albatta o'zining turmush o'rtog'idan ham aynan mana shunday munosabat kutadi. Ayollarni o'zi gul soti bo'lib hattoki, "Спасибо за цветы, любимый" publikatsiyalari, reelslarini ko'radi-yu, bu hammasini aytadi. Ana bularni eri beradi-ku. Biz aytganday davlat ishida ishlab, 8da ketib, 6da keladigan, oddiy oylikka, maoshga ishlaydigan inson bo'lsa agar, u bunaqa oilasini boqadimi? Yoki bunaqa katta sovg'alar qiladimi? Siz eringizdan talab qilayotgan sovg'alar va gullar yoki xotiningizdan talab qilayotgan ko'pgina vazifalar aslida hayotda to'g'ri kelmasligi ham mumkin. Shuning uchun birgalikda qilingan harakat esa juda katta natija berishini unutmang. Gapirgan paytda kimni sevardi-yu, u ayol kimga aylandini kiritishimiz mumkin. Ana shu gulni ketirgan paytda ya, u shu gulni ham ichida shu ham gulmi desa agar, voy rahmat. Hozir o'zi modada shunaqa kichkina gullar edi. Mana istoriyamga qo'yaman, mana bitta oling dedi, rasmga tushadi, erkalanadi. Hatto yuragida boshqa narsa. To'ydan keyin bu narsa bo'lmaydi-ku. To'ydan keyin nima qilardiz, shu gulni olib, undan ko'ra mana buni ketiring edi. Insonlarni bir-biriga beradigan mehri, muhabbati, shirin so'zi, bir-biriga yordam beradigan vosita bo'lishi kerak. Agar biz oilamizda doimo o'zimizni xatolarimizni ko'rib chiqsak, oilamiz albatta bizga qilingan xatolarni ko'rib chiqishadi. Yangi qurilgan oilada faqatgina kelinning kamchiliklari emas, balki kuyovning ham kamchiliklari bisyor bo'lishi mumkin. Ayolingizga beradigan eng yaxshi sovg'angiz bu mehr va shirin so'zingiz hamda e'tiboringizdir. Aynan mana shu xususiyatlarga e'tibor qaratgan har bir kuyov va o'zining vazifalarini sidqidildan bajargan har bir kelin baxtning yirik formulasini yarata oladi va biz bunga ishonamiz. Siz bilan ko'rsatuvning navbatdagi soni orqali esa qisqagina bo'lsa-da muammolarga yechim izlashga harakat qildik. Sizning oilaviy munosabatlaringiz uzoq muddat davom etishi uchun albatta harakat talab etilishini unutmang. Siz bilan Muhiba Alayeva bo'ldi. Navbatdagi dasturlarimizda uchrashguncha omon bo'ling.